Amerika'da koronavirus ortga chekinayotgani yo'q. O'qishga qaytgan xalqaro talabalar esa ba'zi qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Jenni Jang xitoylik, Nyu-Yorkdagi Columbia universitetida o'qiydi. Pekinda Sinopharm vaksinasining birinchi dozasini olgan. Vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tasdiqlangan. AQShga qaytganidan keyin esa ikkinchi dozasiga Pfizer yoki Moderna vaksinasini olishni xohlayapti. I was a bit worried about my olgan vaksinamga uncha ham ishonmayman. Sinopharm vaksinasi u qadar effektiv emas deb eshitdim. Ayniqsa Delta variantiga kelganda, deydi talaba. Jang AQShga qaytishdan oldin Dubayda 2 hafta karantinda saqlandi. Xitoyda ham AQShda ham sayohatlar cheklangan. I just stayed in the hotel for 2 weeks. Mehmonxonada 2 hafta qoldim. Majbursiz, deydi Jang. Not very enjoyable. Yunha Han Janubiy Koreyadan ertaroq qaytdi. Vaksina olish uchun koronavirus Janubiy Koreyada ham keng tarqalgan, lekin aholining 20%igina emlangan xolos. Han Nyu-Yorkdagi Pratt institutida o'qiydi. Xorijdan qaytgan talabalar karantinda qolishi kerak. Istasa vaksina olishi mumkin. If they were requiring students to karantinda qolishni talab qilishyapti, lekin fikrimcha buning uchun ularni joy bilan ta'minlashlari zarur, chunki AQShga qaytgan talabalarning ko'pchiligida yashaydigan muqim joyi yo'q, deydi u. Syracuse universiteti talabasi Jessica Tran Vietnamdan qaytdi, emlanmagan. Sababi u AQShga qaytayotgan paytda Vietnamda ommaviy emlanish hali boshlanmagan edi. We have received vaccines from the UK and from China and from Japan. Bizga Britaniya, Xitoy, Yaponiya vaksinalari keldi. Lekin bular AQShda qilinmagan, deydi Trump. Boshqa universitetlar kabi Syracuse'da ham xalqaro talabalarni emlash bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Universitetning aytishicha, xalqaro talabalar vaksina olishda hech qanday qiyinchiliklarga duch kelmaydi. Lekin shunday bo'lsa-da, hamma qatori ular ham ma'lum qonun-qoidalarga amal qilishi lozim. Ular AQShga qaytgandan so'ng niqob taqishni kanda qilmasligi kerak. Vaksinaning oxirgi dozasidan keyin 2 haftagacha har hafta koronavirusga qarshi testdan o'tishi lozim. And so right now I'm not going hozircha tashqariga ko'p chiqmayapman, lekin o'qishga qaytganimizda hamma emlangan bo'lsa, o'zimni xavfsiz his etaman, deydi Jang. Shu kunlarda AQShda talabalar o'qishga qaytishni boshlagan. Xavotirlar esa ko'p. Konor Smit, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.